Asl nuxush ko'ruvchi yurtdoshlar diqqatiga. To'rtko'l tumanidagi asl o'quv markazi abituriyentlarni rus, ingliz tili, adabiyot, tarix, fizika, matematika fanlaridan tayyorlov kurslariga, shuningdek bolajonlarni turli to'garaklarga taklif etadi. Mo'ljal asl to'yxonasi. Murojaat uchun telefon 61 kodi bilan 552 48 55, 91 kodi bilan 255 48 55. Asl o'quv markaziga taklif qilamiz.